Hop, hani selamun aleyküm hammaga. Hop, bugün patbeşik doğru 25'te ne ki gün uzun bir oydan aşıp bağlı kenarda açgenimge köy bop bağlı kaçtı. Bugün fakat komentariyelerde okuyayım ben. Menge yazılgın komentariyeler. İyi mani hatalarımı bir geliydi. Sizlerle fikirliğimden kuru çıkarmaz. Gittik. Hop, uzmir mira keçegi video komentariye. Nima ekan? Qora dunyo jamiyati. Timur. Ha, brat. Bitta kichkina mikrofoncha olsangiz, katta va ancha yaxshilanardi. Mikrofoncham bor, lekin uyam yaxshi emas ekan. Uni boshqa olaman, doğrusu ertaga keladi. Rahmat. Xo'p. Nima ekan? Gap yo, minor. Gap yo minor man javobga reaksiya qiling iltimos. Aytgancha yangi podpishiman. Podpisatsiya bosganingiz uchun rahmat. Lekin minor man javobga ham reaksiya qiling. Minor man degan. Minorni bilaman, lekin minor man javobga reaksiya qiling. Tushunmadim to'g'risi. Hop, ikkinchi video. Kreatif iyi bir kısım. Hop. Ahmet Yorkunov. Hani darrov reaksiya çıktı. Kreatifke gap yok. Omat. Kreatifke omat. Hoş hoş hoş. Diyorge. Yok. Yok. Yok hop. Doksim. Yok. Doksim, doksim, doksim. Hop, Sharq Napoleoni. Hop. Qizig'i bu haqida ma'lumot yo'q. Odiljon Bozorboyev 3504. To'g'ri, Odiljon, Odilbek, Odiljon Bozorboyev. Mana shu kommentariyasiga aytayman. Menimcha doksim ben bir qarab ko'rdim. Po faktum yillari bilan to'g'ri keltirib berdi menimcha, chunki yillarigacha to'g'ri aytdi-da, lekin o'zidan o'zi osmonni olib aytmagandir. Lekin realni so'rashildi. Xo'p, kreativ, kreativ. Qani ketdik. Yorqunov, omad reaksiya zo'r, rahmat. Ahmad Yorqunov, menimcha 2023 yilni eng yaxshi treki bo'lsa kerak. Bo'lishi mumkin. Kreativga omad, agon, gap yo'q. Dalshi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Asovas, massa. Xo'p, minorga ham reaksiya qiling. Zo'r omad, user, VTF, tushunarli, nomi noma'lum. Siroch Siroj ham Miraqulov ekan. Minorga ham reaksiya qiling. Minorga ham qilamiz. Faqat ko'pincha mana shularda avtoritski tashlab qolishdan qo'rqyapman. O'shaning uchun minorga asosiy reaksiya qilaman. Konstaga minorga qilaman. Lekin hozir minor ham tutlashib qoldi-da, nima desam. Bunday qiziq haligi odamni qiziqtiradigan narsalar hozir kam. Faqat mana yangilarda zo'r chiqyapti. Men endi ko'pini tanimasdim. Mana sekin-sekin tanib boryapman. Yusuf. Yo'q. Mana minor dediz kreativdan. Aha, kreativni boshqa dislari ham reaksiya kutamiz. Omad, xo'p. Ahmad Yorqunov. Ahmad Yorqunov, zo'r gap yo'q, rahmat. Minor bilan kelishilgan shekilli suki duxi yetmaptim kreativda. Asalbek Production. Shuhratbek Bahromov. Hov kreativ minorni ijodini yaxshigina o'rganib chiqqanini seziladi. Hali hech kim minorni bu
Bütün faaliyetini bunaqa tasvirlay bergani yok. Bitta trek reaksiya ham super asosiysi nitral. No da doim nitralli düşünmem çünkü ben ko'ynayam fanatiman. O'shaning uchun bu yaxshi bu yomon deya olmayman. Lekin manetda minor bilan kelishilgan shekillik. Sukunmabdi-yu duh kreativ debsiz. Du to'g'risini aytayman buni dis deganda faqat so'kishmas dis ishtoba xatolarini topib o'sha joyiga chiroyli qofiya bilan yedirish misol san'atdagi mana treklarda xatosi Ilhomjon Usmonov minordan piar talab qilishyapti bular lekin bir gap aytayman Ilhomjon Usmonov menimcha kreativni o'zini ham yaxshigina nimasi bor fanati bor faqat kreativ bana oxirgi paytda harakat qilyapti lekin agar o'shandan naqa fanat nima harakat qilib videolarni yuklab kelganda ashillalari вообще gap yo'q chiqyapti minor o'g'ri suka yovrat ha yovrat endi minorni haqorat qilish kerak emas to'g'risichi oxirgi paytda minor konusida mana man doksimni ko'ryapman aytdan Asovas Massa Green. Belki Uzbek repini şu an programlar. Kim var yani hazır? Ne kereme asıl kişi var o değil doğrusu. Şuhrat Bik Bahramov. Şuhrat Bahramov. Ne? Aksinle Google'ı tıra. İşte yani. Okasını Google translate qilganini nima degani bu? Translate tushunmadim to'g'risi. Muhammadjon Normominov dis aytgan bola yu uzr nima? Jamri istrek jan Can resist track aylangan bala bol yiban ikkinchi nu haqoratli gaplar nimaga haqorat qilamiz fikrlarimizni qoldirsak bo'ladi nu hammani fikri o'ziga bog'liq xo'p to'g'ri yorgan Oybek gap yo'q endi biror kreativni kerak emas so'zlar bolalar haqorat qilmanglar faqat hamma gap bolalar o'chirib tashlayman sizlarni to'g'risichi mana ularni o'chiraman man sizlarni oldinglarga o'chiring iltimos qilardim so'kinmanglar men qaramay qo'yibman so'kinganlaringni nu tushunarli ko'p bitta ikki kishi urushib ketibdi urushmanglar bolalar biz oddiy fanatmiz qo'shig'ini eshitaylik mazza qilaylik yetadi qolgani kerak emas to'g'risichi hop doksim ijodga omad Bobur Rahimov rahmat ну так что man hozir kommentariyalarni sizlar bilan birga ko'radigan bo'lsam уже 8 minut vaqt ketib qoldi keyingi safar har bitta kommentariyani bitta bitta chiroyli skrinshot qilib o'zimni fikrimni aytib aytib o'tib ketaman i manga aytishgan haligi mikrofon kamera to'g'risida man qaytarib aytaman juda orqa fonim yaxshi emas chunki musofirdaman mani отдельный офис чайник bir xonacham yo'q juda chiroyli joyda olgani keyin kamerani endi boricha mana shu yangi shu yangi o'rtacha kamera ertaga xudo xohlasa mikrofonim keladi ko'ramiz qani mana bunisi yaxshimi yoki unisi yaxshimi shunga qarab ish qilamiz dalshi nima deymiz fikrlaringni qoldiringlar bu videoni o'ziga ham albatta sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar iltimos faqat so'kinmanglar urushmanglar kerak emas yaxshilikka olib kelmaydi